nega bir mutasaddilar bormi bularni xalqi beradigan? Bu och ko'zlarning qonini qachon to'yadi? Shuncha olomon o'zini haqqini talab qilib kelgan birinchidan. Biz o'zimizdan hech qanday jinoyat ish qilgani kelgani yo'q. Hamma ko'rib turibdi, bilib turibdi, oylik bermayapti. Bergan oyligi hech narsaga yetmayapti. Toshshahar transxizmat aksiyadorlik jamiyati tarkibidagi bir qator avtobus saroylari haydovchilari va chiptachilari BBC'ga murojaat qilib, karantin davrida o'zlari duch kelayotgan ish haqlari bilan bog'liq muammolar va boshqa qiyinchiliklar haqida so'zlab berdilar. Ishdan haydalishdan qo'rquv bois shaxsi oshkor etilishini istamagan bu insonlarning so'zlariga ko'ra, ular karantin sabab poytaxtda jamoat transporti to'xtatilgan va cheklangan davr mobaynida daromaddan deyarli mahrum bo'lganlar, pulsiz qolganlar. 3 oydan beri oylik berishmaydi. 3 oy bo'ldi ishlamayotganimizga. Pashti ichadi 5-10 kun ekan. 3 oydan beri oylik olmaydi mana shu pullarni hech qaysi. Televideniyada gapirayotibdi, oylik beramiz, raqamimiz. 3 oydan beri oylik yo'q. Har kuni kelsa biz ishlamatlarga pul bermaymiz deyishyapti. Boshqa narsa deyishyapti. Nima qilaylik? Qani o'zingizlar aytinglar. 3 oydan beri ishlamasak, bola chaqamiz och o'tilsin, nima qilaylik? Odam o'ldiraylikmi yo o'g'irlik qilaylikmi? Bola chaqani boqish kerak-ku, to'g'rimi? Ular jamoat transporti harakati to'xtatilgan mart oyining so'nggi kunlarida haq to'lanmaydigan mehnat ta'tiliga majburan chiqarilgani, avtobuslar qatnovi qayta yo'lga qo'yilgan 8-iyunga qadar esa ish beruvchi tomonidan hech qanday ijtimoiy moliyaviy himoyaga olinmaganliklari haqida gapirdilar. 25 martdan har bir odamga o'z hisobidan otpuska berdi. Kimning otpuskasi palojinda bo'lsa ham bermadi. Endi o'ziga tanish 1-2 odamga berdi xolos. Qolgan hammaga 3 oy bez sodirjaniya berardi. 78 kun bez sodirjaniyada o'tirdik. Hech qanaqa pul to'lanmadi. Faqat karantin tugay deganda bolalar prokuraturaga yozganidan keyin tinchdamiz deb chaqirdi. Keyin o'zining hisobidan avans hisobida 200 ming so'mdan yordam puli berdi. Shu 200 ming ham ertaga ish yaxshi bo'lib ketsa oylikdan ushlab qolinar ekan. Haydovchilar va chiptachilarning ma'lum qilishicha, ularga mehnat haqqi soatbay tarzda to'lanadi. 8-iyundan yana ko'chalarga chiqqan avtobuslar harakati vaqti esa karantin talablari tufayli cheklab qo'yilganidan, ular qat'iy karantin tartibi boshlangan 10-iyulga qadar deyarli ishlay olishmagan va mos ravishda kam miqdorda maosh olganlar. Murojaatchilar ushbu holat Toshshahar transxizmat aksiyadorlik jamiyati tarkibidagi transport korxonalarining yuzlab balki minglab ishchi xodimlari va ularning oilalari mart oyidan buyon deyarli pulsiz yashashga majbur bo'layotganini anglatishini ta'kidlaydilar. Jamiyat 26 may kuni tarqatgan rasmiy xabarda karantin davrida avtosaroylar tushumi keskin kamaygani, ishchi xodimlar 24 martdan 24 aprelga qadar ish haqi to'lanmaydigan ta'tilga chiqarilgani, ammo ishchi xodimlarni moddiy qo'llab-quvvatlash yo'lida ularga mehnatga haq to'lashning eng kam miqdorida, ya'ni 679.330 so'mdan to'lovlar to'lab kelinayotgani aytiladi. Biroq BBC bilan suhbatlashgan haydovchilar va chiptachilar haq to'lamaydigan ta'tildan so'ng ham ayrim hamkasblaridan tashqari hech kimga bunday pul berilmaganini bildiradilar. Yo'q, hech kimga to'lagani yo'q. 200 ming so'mdan avans deb yozdirib oldi. 200 ming so'mdan 1 so'm ham oshiq so'ramanglar deb aytildi. Yozdik. Uni ham sentyabrda agar ishga tushib ketsak, bo'lib oylikdan qaytarish sharti bilan berishdi. BBC mazkur holat yuzasidan izoh olish maqsadida Toshshahar transxizmat aksiyadorlik jamiyati matbuot kotibi Ravshan Yoqubjonov bilan bog'landi. Yoqubjonov ishchi xodimlar haqiqatan moliyaviy qiyin ahvolga tushib qolgani, bu esa o'z navbatida karantin tufayli jamiyat boshidan o'tkazayotgan iqtisodiy qiyinchiliklar bilan bog'liq ekanini ma'lum qildi. Bizani agar tashkilotimizni bilsangiz, biz masalan davlat tashkiloti emasmiz-da, shuni hech ko'pchilikka tushuntira olmaymiz-da, masalan ishchilarimizga ham tushuntira olmaymiz, boshqalarga ham tushuntira olmaymiz. Biz o'zimiz pul topamiz, o'zimiz sarflaymiz, akajon. Agar masalan davlat korxonasi bo'lganda gap bo'lishi mumkin emas. Masalan davlat o'zi ta'minlab qo'yadi anaqar. Biz o'zimiz pul topamiz, o'zimiz xarajat qilamiz. Faqatgina shu bizani ko'rgan zararimizgina davlat qoplab beradi dotatsiyani. Bizani sohamiz hali ijtimoiy himoyaga qaratilgan bitta sohada, nima deydi, xassaga tayanib ishlayotgan tashkilotda endi bu qo'pol qilib aytganda hali bu tijoratga asoslanmagan tashkilotda ham tushunasiz bu narsani. Odamlar 100% masalan haq, masalan u bola chaqa boqish kerak, gap bo'lishi mumkin emas, lekin bu yerda iqtisodiy imkoniyati ham borda, shu hali puli ko'p bo'lsa xohlagancha beradi-ku endi u narsani. Endi hozir to'g'ri siz masalan aytishingiz mumkin, men ham masalan 100% qo'shilaman bular tarafga, masalan meni o'zimda ham bola chaqam bor, men ham masalan 1,400,000 oylik olaman. Ayniqsa hozirgi iqtisodiy muammo, mana hozirgi ko'tarilgan mavzu ham shu iqtisodiy muammo bilan bog'liq, tushum bilan bog'liq.
hozirgi sharoitda endi korxonani hozirgi iqtisodiy sharoitida undan ortiq ham pul berolmaydi. Hozir ular masalan balansini bajara olmagan, pul ko'p, kam tushgan, o'zi avtobusdagi holatni ko'rgan bo'lishingiz kerak karantin paytida. Ertalab bir odam bo'ladi, kunduz kuni shaldirab yuradi. Hozir shofir konduktorni ham to'g'ri tushuntiraman. Ular ham masalan hali umid bilan ishga chiqqanda endi shu bola chaqasiga bir ikkisini olib kiraman deb chiqqan. Masalan, karantindan oldin shunaqa muammo bo'lgan emas aka. Endi tushunga qarabdi avvalgiga to'g'risi. Tushsa masalan hech qachon masalan birovdan pul qizg'anilmaydi. Imkon darajasida beriladi. 200 mingmi, 300 mingmi, 400 mingmi, 500 mingmi imkoniyat darajasida. Aytaman, har bittasi o'zini moliyaviy anaqasiga ega deb boshqaruviga. U masalan bitta park ishiga bittasi aralasha olmaydi. Qancha ko'p pul topsa, hozir mana tavsiya beriladi. Bor ana tashkilotlarga borgindi. O'sha xizmat ko'rsataman, pulini oldiyapti, ishchilaringa to'la deyapti. Rais shunaqa talab qo'yibdi. Ishchilaring qachongacha nima boqaman deb o'tirasizlar? Hozir shuncha direktorlar sekin-sekin yuguribdi mana hozir. Rais anaqa yo'nalishda yurmayaptimi? Tashkilotlarga xizmatlaringni taklif qillaringni, pulli xizmatlaringni. Xizmat qillaringni pulini olish ishchilaringa ber deyapti.